Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli obunachilar, mana xudo xohlasa yana bitta Honda Grader avtomobilimiz sotildi. Samarqandlik akalarimiz oldi mana. Kimga shunday mashinalar bo'lsa, kelaverasizlar mana, xudo xohlasa ketyapti. Kelamiz. Samarqandlik akalarimiz xudo xohlasa Samarqandga borsanglar, o'zimiz mehmon qilamiz deb xursand qovardi akalar. Mana yaxshi kunlarga haydasin. Kimga shunaqa avtomobillar bo'lsa, evrvaray tasotlanimga murojaat qora olasizlar. Moshinalarimizni ko'ryapsizlar, soni yetarli. Evrvarayda shundoqqina manzilimizni ham mana katta qilib ilib qo'yganmiz. Akalarimiz ketdi, undan tashqari mana bu Monza avtomobilimiz ham sotildi. Monza avtomobil Honda Grader deysizlarmi, Chang'an, Digger, qanaqa mashina deb desanglar ham bor. 93495267 raqamlariga bemalol telefon qila olasizlar. Evrvarayda avtosalon